Salom, hurmatli o'rganuvchilar. Bugun sizlar bilan Visual Studio Code'ni qanday qilib kompyuterimizga o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Visual Studio Code bu kod editor hisoblanadi. Ya'ni dasturlarimizni yozganimizda Visual Studio Code'dan foydalanamiz. Buning uchun Google qidiruv tizimiga boring va Google qidiruv tizimida Visual Studio Code deb yozasiz va u sizni Visual Studio Code'ni web sahifasiga olib boradi. U yerda Downloads bo'limini tanlaysiz va Downloads bo'limida Windows uchun, Linux operatsion tizimlari uchun va Mac OSlar uchun mo'ljallangan Visual Studio Code'ning shunday o'rnatish mumkin bo'lgan ilovalari mavjud. Bu yerda agar siz Windows foydalanuvchisi bo'lsangiz va Windowsga Visual Studio Code'ni o'rnatmoqchi bo'lsangiz, shu yerdan to'g'ridan to'g'ri ko'chirib olsangiz bo'ladi. Windows 8, 10 va 11 lar uchun Visual Studio Code'ni bitta dasturi to'liq hammasi uchun o'rnatish mumkin. Va bu yerda albatta protsessoringizni toifasiga e'tibor bering. 64 likmi yoki 32 likmi yoki boshqa protsessordamisiz, o'shanga e'tibor bering. Va Windows o'rnatayotganda, misol, user installerni o'rnatsangiz, manimcha, yetarli bo'ladi. Va albatta bu yerda system installer yoki zip shaklida ham ko'chirib olishingiz mumkin. Linux foydalanuvchilari uchun ham shunday alohida Visual Studio Code'ni o'rnatish mumkin bo'lgan dastur mavjud. Ubuntu ishlatsangiz, Ubuntu uchun alohida ko'chirib olsangiz bo'ladi. Lekin bugun sizlarga Mac OSlar uchun MacBookda qanday qilib Visual Studio Code'ni o'rnatishni ko'rsataman. Albatta, Mac OSning versiyasiga qarab shu yerdan ko'chirib olasiz. Bu yerda Mac OS 10.11 versiyadan baland bo'lgan Mac OS operatsion tizimi uchun Visual Studio Code'ni hozir ko'chirib olamiz. Buning uchun shunchaki Downloads bo'limidan Mac uchun mo'ljallangan Visual Studio Code'ni ko'chirib olishni o'zi yetarli bo'ladi. Visual Studio Code'ni ko'chirishni boshlaydi va ozroq bu vaqt oladi, ozroq kutamiz. Agar siz Visual Studio Code'ni o'z kompyuteringizga o'rnatadigan bo'lsangiz, misol uchun Windows, Mac OS yoki Linux uchun, u o'zi bilan birga JavaScript, TypeScript yoki Node.js o'zi bilan birga keladi va dasturni bemalol JavaScript yoki TypeScript yoki Node.js yozishingiz mumkin. Yoki C++, C Sharp, Java, Python, PHP yoki Go tillari uchun ham ekotizimi bor. Bemalol bu tillar uchun ham qulay kod editor hisoblanadi. Visual Studio Code haqida to'liq ma'lumot olish uchun Visual Studio Code'ning web sahifasida Docs qismiga o'ting. Doc qismiga o'tsangiz, shu yerda qanday qilib dasturni o'rnatish, har bir dasturlash tillari uchun qanday qilib Visual Studio Code'dan foydalanish yo'li ko'rsatilgan. Misol uchun, Python tilidan foydalansangiz, shu yerda barcha ma'lumotlar berilgan. Agar dasturni ko'chirib olgan bo'lsangiz, ko'chirib olingan papkaga boring. Bu odatda Downloads papkasida bo'ladi. Va shu yerda ko'chirib olingan Visual Studio Code dasturini belgilab ushlab turib, Application papkasini ichiga ko'chiramiz. Va u Applications papkasini ichida shunday ko'chirilganidan keyin, agar Mac OSlar, MacBooklarni dasturlar o'rnatilgan dasturlarni ko'rish mumkin bo'lgan bo'lim Launchpadga kirsangiz, shu yerda Visual Studio Code'ni o'rnatilganini ko'rishingiz mumkin. Va buni tekshirib ko'rib, ishonch hosil qilish uchun Visual Studio Code'ni ustiga bossak, Visual Studio Code'ni ochadi va ochishidan oldin sizdan so'raydi, bu Visual Studio Code internetdan ko'chirib olingan, rostdan buni ochishni istaysanmi deb so'rayapti. Open deymiz, ochamiz. Xo'p, mana ko'rsangiz, Visual Studio Code kompyuterimizga o'rnatildi va endi bemalol foydalanishimiz mumkin. Xo'sh, Visual Studio Code'dan boshqa kod editorlar yoki text editor. IDE'lar haqida keyingi videolarimizda tushuntirib o'taman. Ko'proq, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Qolaversa, Visual Studio Code'ni qanday qilib o'zimiz yozmoqchi bo'lgan dasturlash tiliga moslash haqida, Python dasturlash tilida dastur tuzmoqchi bo'lsak, Visual Studio Code'ni qanday qilib Python dasturlash tiliga moslash haqida to'liqroq ma'lumotlarni keyingi videolarimizda to'liqroq ma'lumot berib o'taman. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'ling.